Hopiz. Ha, harmanlar. To'ylariga qancha o'l yapti? 35 ming, 40 ming so'm. To'ylgan kunlarga tekin ekanda, ha? Ha, yaxshi qistirsanglar tekingan bo'laram. Raqqosalaring yo'qmi raqqosa? Mana, bor. Bo'lmaydi, hazillashdim-a, o'la. Nima chaqirding meni? Zaksim bor-ku. Keldingmi? Qayoqda yuribsan? Katta to'y bor. O'tir bo'lmasa. Sen nima mashin zavod bo'lmasin chiqib o'tirib olding? Tosh yetar. Tosh. Men qalay xopiz, shuni yo'ldan yechka olak. Qanday yechka? Katta to'y bor, hayda. Bilaman, katta to'y borligini. Sen shunday ovozing tayyorlagancha men bir pachka semichkalar chaqib ketamiz. Voy, qanaqa semichka, hayda deyapman men senga. Men senga aytaman, semichka bo'lsa yeyib ketmayman, tushundingmi? Obbo, ol shu semichkangni. Sen nima o'tiribsan hali ham? Tosh yetar. Eshik ochilsa tushamanmi? Obzatinglar ichin kerak meni mashinam buzuqligini? Shu mashinangni mashinaligini eslatib turib chipta rulni qopib qolasiz o'zi. O'zimizning shipondan. Milliy mahsulot. Semichka. Chaq ko'ring. Mashina ichin dabdalab tashlamanglar. Kallang joydami? Mashinangni ichida ko'cha tozaroq-ku. Ja shosh turdingiz-ku, to'y qopis. Arzimagan to'y deb semichka qolib ketami? Admin qo'r. Adminmi? Alo! Assalomu alaykum, Abdurahmon aka. Ming bor uzr akajon, xopizimiz tomoq og'rib qoldi. Sal kechikib boramiz endi aka. Bemalol kelinglar shoshmasdan. Rahmat. Kuyovni ham tomoq og'riyotibdi. To'g'ri. Bo'pti xo'p. Dada, kelinni qachon kelamiz? Kelin qochmaydi, yechkadan chaq. Xopiz! Zo'r yechkada. Nima maraysan? Men senga echki emas, semichka deyapman. O'zimizni sof hosilimizdan. Yangi brend. Семечка. Albatta chaqib ko'ring. Ma'lumot uchun telefon